multimass polismörð福ir mangja til fyrst unður theosoð, Hospitality hefða eitthvað sem það hjá að silosante o'g'risini aytsam ajoyib sport birinchi jangim hamma raqlar noqulaylik balki noqulay bo'an lekin yoshlarimiz bilan ko'proq jang o'tkazdim yoshlikm chiqqan yoshlik yoshlar tarkibi ancha kuchli ular borini berib shijoat bilan ishladi barcha raqblar menga qiyinchilik tug'dirdi lekin men bundan xursandman chunki bizni davomchilarimiz o'zbek boksi hozir dunyoda birinchi o'rinda bizni davomchilarimizni ko'rib judayam xursand bo'ldim ular hali beri jahon arenalarida o'zbekiston davlati boksda birinchiliga kan berib qo'ymaydi deb yana bir bor iqiror bo'ldim uxuradeng jbarcha raqlari men uchun qiyinchilik tug'dirdi hammasini i kimdir noqulaylik qildi kimdir birinchi raqamli bo'lib harakat qildi barcha yoshlarimiz menda yaxshi taassurot qoldirdi janglaringizdan qoniqdizmi janglarimdan boshrog'ida to'g'risini aytsam qoniqmadim chunki ancha mobaynida yetti oy mobaynida misolqili ko'rmay karantin bo'lganigi sabablimi yo o'zim sport formasida masua boshladi birinchi jana etdi mana jalonbek yo'ldoshev juda yd juda yam yosh boshida bilolbekni asosiy menga raqib degandingiz jaon javlonbekni kechagi jangini ko'rdim ancha shijoat bilan bilolbeki usda g'alaba qozondi birinchi raqamli bokschi ekan ancha menga ham qiyinchilik tog'ridi o'zim men ringda birinchi raqamli bokschi bo'lib ishlardim javlonbekni harakatini ko'rib unga qarshi taktik oib ikkinchi raqam bo'ldim ancha unda shijoat bor ekan to'g'risini aytsam u kelajagi porroq deb o'ylayman bugungi jangimda ikkinchi raqamli bo'ldim deb ayta olasizmi ayta olaman ikkinchi raqam bo'lib ishladim mana tema jamoada bilamizki birinchi raqamli bokchisizsiz qo'rqmaysizmi o'ringizni <laughs> berishachn ortizda shunaqa kuchlar yetishib kelyapti albatta chempion bo'lishdan ko'ra chempionlikni <laughs> ushlab qolish juda ham qiyin ekan chunki har bir raqibim men bilan ringga chiqqanda o'zining borini berib ishlaydi birinchi raqamli boks bilan tushganda ular bor shijoatini bor kuchlarini o'shanga qarshi berladi chunki jamlar qiyin bo'ldi deb'anchempionat sizga nima bo'ldi chempionat menga o'zimning sport formamni qayta tiklashga yaxshi bo'ldi mana oxirgi janglarimda ancha o'zimni yaxshi his qildim chunki anchadan beri olti yetti oy mobaynida ring ko'rmaganligim <laughs> sababli boshida qiynalayotgandim uchinchi oxirgi janglarimda men ancha oimikki ming on sakkizinchi yilda ham chempion bo'lgansiz ikki ming o'n sakkizda o'zbekiston chempioni bo'lgam mana shu davrgacha o'zbekiston chempionatida sizga eng qiyin raqib kim bo'lgan o'shanda finalda iqboljon xoldorovni <laughs> yengandingiz <laughs> talantlibshebojonog'alaba qozongandim o'sha jangimni samarqandda bo'lib o'tgan jankeyingi rejalaringiz qanday xudo xohlasa mana endigi maqsadimiz har bir şey, <laughs> sportchining bu boksga kirib kelishida birinchi maqsadi bu olimpiada o'yinlarida ishtirok etish va uning um, medalini oltin medalni olishni niyat qilib boksga keladi meni ham orzularim shu olimpiada medalini olib mana o'zbekiston boks federatsiyasi bizga katta e'tibor berib barcha sharoitlarni yaratib beryapti milliy olimpiyada qo'mitasi barchalarga kattakon rahmat o'sha ustozlarimizni federatsiyamizni ota onamizni murabbiylarini ishonchini oqlab xudo xohlasa olimpiada o'yinlarida medal bilan xudo xohlasa oltin medal bilan qaytish niyatim bor shunga harakat qilaman boks muxlislari tomonidan siz sanjar tursunov <laughs> va fan'at qahramoni juda ko'p tanqidga uchraysiz terma jamoada birinchi raqamli nomga munosib emas deb bu fikrlarga qanday munosabat bildirasiz albatta chunki men hozir oltmish to'qqiz kilogramm vaznda shahram g'iyosov bilan men sparning jangim bo'lib o'tdi albatta shahram g'iyosovni men hurmat qilaman juda ajoyib chunki muxlislar ishonchini oqlagan uning o'yiniga men ketishim bu muxlislarga meni yoqmaydi deb o'ylayman yoki esa iqbodjon xoldorovni olsak oxirgi chempionatda ikki ming o'n sakkizdagi o'zbekiston unisidan g'alaba qozongandan keyin oltmish to'qqiz kilogramm vazmnda menga yo'l berilganigida ko'p muxlislar meni yomon ko'radi chunki ular ajoyib taktika egalari ularni muxlislar ko'p shuning uchun men ko'proq tanqid ostiga kunlarda lekin men bunga e'tibor bermayman chunki bu boks bu texnika yo talant yo chiroyli bir taktika ko'rsatish emas eng muhimi g'alaba qozonish deb o'ylayman xudo xohlasa men bu bilan oqlab olimpiadalarda medal oltin medal olishga harakat qilaman va bunga bor jon jahdim bilan harakat qilib xudo xohlasa ishonchlarni oqlayman shahrom giyasov aytdilarku terma jamoada hozir ahillik yo'q tokioda natija qila olmaydi riodagini qaytara olmaydi deb bunga qanaqa munosabat bildirasiz shahram giyasov bormi hozir bizda oramizda bormi yo'q u bilmaydi biz u qanday biladi agar bizni oramizda bo'lib turib shu gapni aytganda men unga fikr bildirardim bu men uchun ahamiyatsiz bo'lisi kerk chunki u bizni oramizda yo'q bizni oilamiz yo'qku bizni oilamizna ichida bo'lganda humma gaplarni muhokama qilsak bo'laddi u gaplarga men e'tibor berganman